Assalomu alaykum akalar, hammaniga. Yangi do'konimiz. Kecha ham обзор qiluvdik, yana yangidan bu ishda обзор qilamiz. Baq, Yangiqo'rg'on центр. Mana so'liq binosi. So'liq binosidan baxt tomonga chiqib ketaverish. Iskavot, Navkent, Nanay, ana shuni yo'li. Центральный yo'lga qilganmiz. Barcha turdagi balon, akkumulyator, hamma narsalarimiz bor. Narxlar qulay, ishonchli, sifatli qilib beramiz. Aldanmaydigan. Barcha turdagi balonlarimiz Nexia, Damas, Tico, Matiz, Lacetti, Gentra, 12 Trekerdagi barcha turdagi balonlarimizni sifatli, narxlar arzon, qulay tarifda qilib beramiz. Narxiga xudo xohlasa nima qiladigan emas, ishonchli bo'ladi, xijolat qildirmaydi. Mana bu akkumulyatorlarimiz barcha turdagisi bor. Oga корейский kerakmi, Jizzax kerakmi? Корейский Delkor qo'yin desa, Delkordan ko'ra zo'rroq bormi? Jigar deydiganlar bor. Jigar deydiganlar bor. Pionerlarimiz bor, original, toza. Next bor. O'zimiz uy ichida chiqdigani bor sezon. Jizzax akkumulyatorlari bor, Qozog'istonning akkumulyatorlari bor. Germaniya, Yevropa texnologiya, Yevropaga eksport qilgan Varta deydigan akkumulyatorimiz bor. Akkumulyatorlar barcha turdagilari bor. Katta texnikalarga ZIL, KAMAZ, traktor. Hoji bobo, ketdi shaharga borib traktorimga akkumulyator olib kelaylik demaysiz-u. Shay kelasiz, o'zimiz yaxshisini qilib beramiz, garantiyani yozib kafolatlar qilib beramiz. Ketdi shaharga borib keladi emas, shaharga ketadigan vaqtingizni shu yerda o'zingiz uyda bola chaqalaringiz bilan o'tkazasiz, sifatli narsani olasiz. Katta mana ya men bu yerda furaniki yo'q ekan demang, furani akkumulyatorlari ham bor. Kimda kim shunaqa akkumulyatorlarni qidirib yurgan bo'lsa, 245 taliklari. Kimda kim shunaqa akkumulyatorlarni qidirib yurgan bo'lsa, o'sha odamga jo'natavering. O'g'a iltimos, nima şeylarimiz yursin, sifatli narsalarni qilib beramiz xudo xohlasa. Sizlar tushmasangiz biz o'zimiz keldik o'sha shahardan yaxshi, ishonchli, original narsalarni beradi deb. Ya men 8 ga qo'yaman deydiganlarga Damazga 5 talik bor. Hop, Maybach diskamiz bor, Gentra diskamiz bor, Cobaltni yangi eski diskalarimiz bor. Sifatli narsalarni qilib beramiz. Kimda kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, manzil yana bu ishdan aytaman, Yangiqo'rg'on center. Bag'i Nanay, Navkent, Iskovodga chiqib ketadigan yo'li ishonchli, sifatligini olamiz. Ketdi jigar deydiganlarga jo'natib qo'yib, Ilhomboy ham ko'rganimizdan Ilhomboydan Komilxonga jo'natib qo'yasiz. Hammaga salom. Murojaat uchun telefonlarimiz 93lik 366 4 0 90lik 596 4 8. Ertalab soat 8 dan kechqurun soat 8 gacha shaydamiz. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. Mana Yangiqo'rg'on, Navkent, Iskavot birlashgan tomonlar 10 kilometr joygacha dastavkamiz bor, olib borib o'rnatib, o'zimiz chiroyli qilib o'rnatib xizmatlarimiz bor, o'rnatib berishlar. Faqat akkumulyatori, balon akkumulyator o'rnatib bera olmaymiz. Hammaga omad.